Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun yurtimizda taniqli olimlardan biri Bozorov Tohir aka bilan gaplashamiz. Bozorov Tohir aka hozirgi kunda Xitoy Fanlar Akademiyasi, Shinjon Ekologiya va Geografiya instituti hamda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Genetika va o'simliklar eksperimental biologiyasi institutida katta ilmiy xodim bo'lib ishladilar. Assalomu alaykum Tohir aka. Intervyuga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Siz birinchi oldiroq o'zingiz haqida ma'lumot berib yuborsangiz. Men hozirda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Genetika va eksperimental biologiya instituti katta ilmiy xodimi lavozimida ishlab kelaman va ayni paytda Xitoy Fanlar Akademiyasining Shinjon va ekologiya va geografiya institutida assistent professor lavozimida faoliyat olib bormoqdaman. Rahmat. Sizni Germaniyada doktorlik ishini qilgan deb eshitganmiz. Shu haqida bir ozroq ma'lumot bersangiz. 2005-yilda magistraturani o'qishni bitirganimdan keyin menda doimo bir niyatim bo'lgan, shu orzuim bo'lgan chet elda o'qish va ishlash va o'shandan keyin 2008-yilda genetika institutida ishlab yurgan paytlarimda doktoranturaga ketish va chet eldan doktoranturada ilmiy ishlarni, ilmiy g'oyalarni amalga oshirish maqsadida orzuim bo'lgan va bu orzuim amalga oshgan. Bunda Germaniyaning, ya'ni Germaniya Federativ Respublikasining Max Planck jamiyatiga kiruvchi Max Planck ximiya ekologiya institutida molekulyar ekologiya departament deydi, bo'limi yo'nalishida desam bo'ladi. Shu yerda doktoranturani o'qiganman 2008-yildan 2012-yilgacha. Shu 4 yil atrofida o'qiganman va endi ma'lumki, Yevropada doktoranturani, ya'ni doktorlik darajasini olish ilmiy tekshirish, ya'ni institutlarda olib borilmaydi, balki ularda shu institut qoshida yoki o'sha shaharda joylashgan biror bir universitet qoshida daraja beriladi va darajani Friedrich Schiller universitetida darajani qo'lga kiritganman. Rahmat Tohir aka. Siz hozirgi kunda O'zbekistonda va butun dunyo bo'ylab ko'plab universitetlarda ko'plab olimlar bilan birga ishlab boryapsiz. Shuning uchun siz bilan bugun ekologiya haqida suhbat qursak. Ekologiyada molekulyar biologiya sohasining o'rni mavzusida suhbat qursak, chunki ekologiya hozirgi kunda juda ham dolzarb bo'lib bormoqda butun dunyoda va mana shu sohani sizni sohangizga bog'lagan holda mana shu ekologiyada hozirgi kunda dunyoda qanaqa ilmiy ishlar olib borilyapti, nimalarga ko'proq e'tibor berilyapti, mana shu o'zingizni sohangizga bog'lab ekologiyaga bilan bir tushuncha bersangiz. Shu Germaniyada doktoraturada o'qib yurgan kezlarim menga ilmiy ish sifatida ekologik munosabatlarni molekulyar daraja o'rganish ilmiy bazasi berilgan va bunda molekulyar ekologiya sohasi bo'yicha o'rganish to'g'ri kelgan. Bunda biz molekulyar biologik metodlarni ishlatganmiz, ya'ni funksional genomika, genomika, proteomika va metabolomika sohalarini va boshqa transkriptomik sohalarini ham qo'llagan umumiy qo'llanish natijasida jamlanmasida biz shu ishni amalga oshirganmiz. Endi bu ishlarni oldin o'tishdan oldin ekologiya biz nimaligini haqida bir gaplashib o'tsak, bir ikki og'iz so'z gaplashsak, ekologiya bu ko'pchilik olimlar, odamlar o'ylaydiki, ekologiya bir ya'ni muammolar, misol uchun yerlarni qurib borishi yoki suvsizlik bo'lishi, har xil kasalliklar kelib chiqib ekologiya deyiladi. Bu aslida ekologiya emas. Ekologiya fani organizmlarning tashqi muhit bilan bevosita ta'sirlanishini o'rganadigan fan hisoblanadi. Ya'ni organizmni, xoh u bakteriya bo'lsin, xoh u o'simlik bo'lsin, xoh u hayvon bo'lsin, xoh u odam bo'lsin, ya'ni tashqi muhitga qanday ta'sir qiladi. O'sha ekologiyada shunday faktorlar bor, misol uchun
biotik stresslar va undan tashqari antropogen faktor ham kiritilgan. Bu odamning bevosita misol uchun boshqa ekologiya tashqi muhitdan boshqa organizmlarning tashqi muhitdan munosabatiga putur yetkazadi. Ya'ni faktorni antropogen faktor deyiladi, ya'ni odam orqali bo'ladigan faktorlar. Endi misol uchun keltiradigan bo'lsam, ekologiya, masalan, tuproq biologiya ekologiyasini olaylik. Tuproq ekologiyasida asosan zamburug'lar, bakteriyalar va tuban o'simliklardan suvlar bo'lishi mumkin yoki mayda mikro hasharotlar va o'sha tuproqni strukturasini, ya'ni biosfera ekosferasini tashkil qiladi. Asosan nishasini tashkil qiladi. Endi o'shanda har bir organizm bir-biri bilan o'zib bog'liq. Agar o'sha nishadan, ya'ni tuproq ekologiyasidan biror bir organizmni men olib qo'ysam, ular o'rtasidagi munosabatni men putur yetkazib qo'yaman bularga. Ya'ni shu narsa tuproqning unumdorligini yo'qotib qo'yamiz. Ya'ni shu narsada kelib chiqishi mumkin. Qanday qilib O'zbekistonda qishloq xo'jaligida juda ko'p pestitsidlar ishlatiladi yoki kimyoviy o'g'itlar ishlatiladi yoki xullas o'simlik mahsuldorligini oshirish maqsadida har xil kimyoviy vositalar ishlatiladi. O'sha kimyoviy vositalarning ayrimlari o'sha mikroorganizmlar yoki o'sha tuproq biosferasini hosil qiladigan organizmlarga salbiy ta'sir olib boradi deb ko'rsatadi. O'sha salbiy ta'sir natijasida tuproqning ekosistemasi buziladi. Ekosistema buzilganda tuproq o'zining unumdorligini yo'qotib qo'yadi. Misol uchun, siz o'g'itlarni, fosforli organik, anorganik o'g'itlar, mineral o'g'itlarni ko'p qo'llanishi ko'plab fosforni erimaydigan holatda tuproqda to'planib qolishi sabab kelyapti. Bu misol uchun salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Endi sizlar hozir mikroorganizmlar bilan mikrobiologiya sohasida shunday ishlaysizlar, adashmasam. Shundaymi? Mikroorganizmlar. Demak, siz aytayapsizki, hozirgi kunda inson omilining tabiatga ta'siri kuchaygan sari, men masalan, o'simlik o'stirish uchun biz o'g'itlar beramiz, pestitsidlar beramiz. Mana shu berilgan yerga ta'sir qilinganda, mikroorganizmlarga qanday ta'sir qilishi borasida, demak, ishlar olib borilsa kerak, shunday tushunyapman. To'g'ri tushundimmi? To'g'ri. Endi mana shu soha, masalan, O'zbekiston sohasi, O'zbekistonda 100 yildan beri mana shu yerni juda ham qattiq eksploatatsiya qilamiz. Mana shu O'zbekistonda nima qanday ishlar, ilmiy ishlar olib borilyaptiki, mana shu mikroorganizmlarga shu vaqtgacha qilingan o'g'it, pestitsid, boshqa bir xil ekinni yilma-yil ekib borilganlar ta'siri qanaqa o'rganilgan va nimalar qanaqa muammolar kelib chiqyapti, nima qilish kerak? Endi bu juda ham qiziq savol birinchi navbatda. Endi biz bilamizki, O'zbekiston fani o'sha 70-yillar atrofida to'liq juda jadal rivojlanib o'rganilgan va 85-yildan boshlab sekin-astalik bilan o'sha qayta qurish yillaridan boshlab 90-yillarda o'zimiz bilamiz qanday holatda fan rivojlanganligini. Endi umuman olganda shu tendensiya vaqtida o'sha ya'ni fanga bo'lgan e'tibor, davlat tomonidan bo'lgan e'tiborni hisobga oladigan bo'lsak, bu ishlardan bir qancha ishlar olib borilgan, ya'ni to'liq olib borilgan, ya'ni jiddiy bir qarash bo'lgan ishlar deb aytib ololmayman, chunki o'zim ko'rmaganman. Chunki buni chet el maqolalarida birdan namoyon bo'ladi. Chunki o'sha chet el maqolalarida biz O'zbekiston olimlari tomonidan yaratilgan ishlarni biz ko'rmaganmiz. Balki bordir. Men endi ayrimlari, ya'ni ko'p, ya'ni yuqori bir intensivlikda ishlar olib borilganini ayta olmayman, lekin bilaman, mikrobiologiya instituti, genetika institutida olimlari, qishloq xo'jaligi fanlarida ixtisoslashgan mikrobiolog olimlar tuproq unumdorligini oshirish maqsadida mikrobiologik har xil biopreparatlar ishlatishadi. Bu biopreparatlar o'sha boya yuqori aytib o'tilgandek, havodagi erkin azotni o'zlashtirib tuproqni boyitish xususiyatiga ega, lekin misol uchun boshqa mineral o'g'itlarni uni yanada utilizatsiya qilish, erimaydigan formadan eriydigan formaga aylanib borish bo'yicha olib borayotgan ishlar ham balki bordir. Agar bo'lganda juda ham bir maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lardi, lekin afsus, men ularni ko'rmaganman.
Tohir aka, hozirgi kunda ekologik muammo butun dunyoda muammo bo'lib ketyapti. Juda ham dolzarb mavzu bu. Mana shu dunyoda bo'layotgan ekologik muammolar haqida bir ozroq ma'lumot bera olasizmi? Endi dunyoda hozirgi ekologik munosabatlardan bu birinchi navbatda hozir bir urfga ham kirdi desak bo'ladi. Ya'ni olimlar o'rtasida ilmiy ishlanishlar olib borilyapti. Bular geograf olimlar, ekolog olimlar, biologlar, ximiklar ham olib boryapti. Bu climate change deydi, ya'ni iqlim o'zgarishi. Endi ma'lumki, hozir har xil global gaz effekti oshgani munosabati global temperaturaning oshib borishi kuzatilyapti. Bu o'z navbatida dunyo muzlarining, tog'lardagi muzlarining yoki shimoliy muz okeanining erib ketishiga olib kelyapti. Juda jadal bilan olib kelyapti. Bu erib kelsa, ayrim joylarda bilamiz, Yevropa yoki Bangladesh davlatlarida va boshqa Braziliyada suvlarning ko'tarilish hisobiga suv sathining suv toshqinlari Afrika va Markaziy Osiyo, Osiyo davlatlarida esa va Amerika, Shimoliy Amerika qit'alarida suvsizlikning, qurg'oqchilikning yuqori intensiv pallasiga chiqayotganligini kuzatamiz. Yana bundan tashqari, bu faqat o'sha bo'lsa, yana temperaturaning oshishi ekologik, yuqori aytib o'tganimdek, ekologik munosabatlarni ham buzilishga olib kelyapti. Masalan, Sibir o'rmonlari ming yillar davomida, million yillar davomida o'sib turgan o'rmonlarda bu temperatura ozgina ko'tarilishi o'sha yerdagi kemiruvchi qurt hasharotlarining populyatsiyasini yuqorilashga olib keldi. Hozir o'sha o'rmonlar kasallikka juda ham katta berilgan. Hozirgi kunda, demak, O'zbekistonda ekologiyaga borasida ilmiy ishlar qanaqa yo'lga qo'yilgan? Sizning universitetlaringiz, siz masalan, aynan qaysi sohalar bo'yicha ishlayapsiz ekologiyada O'zbekistonda? Umuman olganda, ekologik muammolar haqida O'zbekistonda hozirroq. To'g'ri, O'zbekistonda ham bu dunyo global muammosi cheklab o'tgani yo'q. Bizda endi ko'proq, misol uchun, o'sha Orol dengizini oladigan bo'lsak, bu antropogen faktor ta'sirida qishloq xo'jalik suvlarini keng miqyosda o'sha ittifoq davrida paxta g'o'za dalalarining kengayishi va uni ko'proq suv bilan talabchan o'simlik bo'lgani uchun o'sha ikki daryo orqali ta'minlanib turilgan Orol dengizining qurishiga sabab bo'lib keldi. Endi buni bu bitta O'zbekiston uchun bu juda katta global O'zbekiston miqyosi uchun global muammo hisoblanadi. Va undan tashqari o'rmon xo'jaligidagi muammolarimiz ham bor, chunki har xil kasalliklar kelib chiqyapti. Yoki yon davlatdagi atrofdagi qishloq xo'jalik kasalliklari O'zbekistonga kirib kelishi ehtimoli mavjud. O'sha O'zbekistonda eng asosiy muammo bu qurg'oqchilik. Chunki biz O'zbekiston shu qurg'oqchilik regionda joylashgan davlat hisoblanadi. Endi o'z navbatida O'zbekistondagi ekologik muammolar, ya'ni Orol dengizi atrofi, o'sha basseyn, Orol basseyn atrofidagi aholi uchun bu juda katta muammo bo'lib keldi. Sababi har xil orolning erishida suv bug'langandan keyin uni tarkibida bug'lanib qoladigan, bug'lanish oqibatida har xil tuzlarning uchishi bo'lib keldi. Ya'ni o'sha tuzlarning parlangandan keyin Orol dengizida nafaqat natriy tuzlari, uning ichida juda ko'p har xil tuzlar bo'lishi mumkin. Ularning uchishi oqibatida ular har xil izotoplar bo'lishi mumkin, kasallik, ya'ni rak keltirib chiqarishi mumkin. Va o'sha joylarda o'sha atrofdagi aholi uchun, misol uchun, bu har xil tibbiy, ya'ni organizmiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bu narsa o'z navbatida olimlarning, molekulyar biolog olimlarning, tibbiyot olimlarining o'sha ishda o'shani muammoni hal qilish uchun bu endi muammoning muammo ortib muammosini hal qilish uchun bir stimul bo'ladi olimlar uchun, chunki kasalliklar juda teng ko'p tarqalyapti. Bu ko'proq qon kasalliklari, leykoz deymiz yoki jigar kasalliklarida o'shani har xil raklari, o'tfagi, oshqozon osti bezi kasalliklari va ayollarda uchraydigan juda ko'p turli xil kasalliklardan hisobga sanab o'tishimiz mumkin. Bundan tashqari, bu ekologik muammolarda aytib o'tganimdek, munosabat uzilgan. O'sha Orol dengizida ekologik munosabatga antropogen faktor orqali biz putur yetkazib qo'ydik. Bu ularda masalan, xalq baliqshunoslik bilan, baliqchilik bilan shug'ullangan. Misol uchun, o'sha
aytib o'tganimda munosabatim buzib qo'ydi. O'sha Orol dengizi o'z davrida mo'ynoq baliq zavodi, konserva zavodi eng O'zbekiston miqyosida desak ham bo'ladi, yuqori markaziy Osiyoda eng katta baliq konserva zavodi ishlagan. Endi u zavodlarning to'xtalishiga olib keldi o'sha suvning ko'p ishlatilishi oqibatida qishloq xo'jaligida va o'z navbatida atrofdagi o'simliklarning ekosistemasiga ham ta'sir qildi. Ekosistemaga ta'sir qilish degani yashil ko'klikni, ya'ni o'simlik ko'p biomassaning o'sha atrofda yo'qolishiga olib kelyapti. Ya'ni tuzlarning ko'chishi sababidan, ya'ni tuzlar ko'p bo'lgan joyda o'sha yashillikka salbiy ta'sir o'tkazadi va o'simliklarning qoplami, yashil qoplami kamayib boraveradi. Bu o'z navbatida insonga ta'sir qiladi. Mana shu Orol dengizini qurishiga, demak, Amudaryo va Sirdaryo daryolarini suvini ekinga ishlatganlik oqibatida mana shu qurishda jarayon tezlashib ketgan va hozirgi kunda juda ham achinarli ahvolga kelib qolgan desak bo'ladi. Mana bu yerda mana shu aytganingizdek juda ham katta miqdorda tuz hosil bo'lgan. Mana shu tuzni va aytganingizdek o'sha tabiat anosini florasini buzilganligi odam organizmiga aynan o'sha yerda yashab turgan yoki qancha hududgacha bo'lgan aholiga mana shu ta'sir qilishi mumkin. Endi men birikta adabiyotlarni o'qiganimda o'sha aytib o'tganingizdek qancha masofagacha ta'sir qilishi mumkin, ya'ni Orol dengizidagi o'sha tuzlarni Antarktidadan topishdi. Ya'ni endi o'zingiz hisoblab ko'ravering, O'zbekistonni u Andijongacha, vodiysiga, hattoki Xitoyga ham u uchib boraveradi, chunki u tuz bo'yiniki uni ionlar holidagi molekula holida atmosferada tarqab yuradi. Lekin asosiy achak, ya'ni markazi Orol dengizi bo'lgandan keyin o'sha Orol orti, Orol atrof yashaydigan xalqqa birinchi navbatda salbiy ta'sir o'tkazadi. Mana bu tuzda shunaqa xususiyati borki, masalan, tuz borib turib o'sha muzga yoki qorga tushgan vaqtida tuzda eritmalar hosil bo'ladi. O'sha mana shu eritmalar minus haroratda ham o'sha tuz va muz qorlarni eritish xususiyatiga ega-da. Mana shu ham o'sha Antarktika muzlarini tezroq erishiga ta'sir bo'lishi mumkin ekan. Albatta, bu to'g'ri narsa. Misol uchun suvning muzlanmaslikning oldini bilamiz u. Ha. Asfalt yo'llariga tuz sepishardi oldin. Ya'ni o'sha asfaltlarda muzlanmaslikni, yaxmalaklarni hosil qilmaslikni oldini olish maqsadi tuzlar sepishardi. Endi tuzning ham ko'proq konsentratsiyasi bo'lsa, u eritmaydi. Lekin biz bilmaymizki, bu nafaqat bitta Orol dengizi. Afrika davlatlarida, Efiopiya davlatlarida misol uchun juda katta qurigan orollar bor. Bu ya'ni anaqa kullar bor. Ularning tuzi ham butun dunyoni uchib yuribdi. O'shalarni bilamiz, anaqaga nima deydi? Tog'liklarga uchib borib, o'sha yerga joylashgandan keyin erish ehtimoli bor. Eng katta ehtimoli muzliklar dunyoda bu kam foizni tashkil etadi dunyoda. Lekin asosiy foiz bu dunyo okeani tashkil etadi. Dunyo okeani uning o'zi suvining o'zi shur. Endi quruqlikdan uchib kelayotgan tuzlarning hammasi asosiy boradigan joy dunyo okeaniga uchadi. Ya'ni dunyo okeanining shurlanishini oldini olamizmi? Ko'paytiramizmi? Shurlangan dunyo okeani suvi muzlikni tezroq yuvishga, uni muzlarning eroziyasiga tezroq olib keladi. Ya'ni bilamiz, hozir dunyoda aysberglar ko'payib ketdi. Chunki dunyo okeanining suvi shurlanish darajasi ko'tarildi. Mana hozirgi Orol dengiziga o'xshagan muammolar kelganda, masalan, sizlar mutaxassis olimsizlar, mana molekulyar biologiya sohasida, bu sohada olimsizlar, mana mutaxassis bo'lmagan insonlarga qanday ko'rinadi? Mana Orol qurib ketdi, suv uchib ketdi, tuz hosil bo'ldi, tuz shamol bo'ldi, uchdi va o'sha atrofga tarqaldi. Mana shuni hamma nafas olganda insonga zararli ta'sirligini hamma biladi. Lekin hamma ham tushunavermaydiki, molekulyar biologiya fani orqali, ilmi orqali mana shu tabiiy ofatlar, mana shu ekolog muammolarni qanaqa yechish mumkin. Chunki buni hamma ham tushunmaydi. Molekulyar biologiya bu juda ham murakkab sohalardan biri. Shunday. Endi molekulyar biologiya o'rni juda beqiyos.
hozir biologiya sohasida o'qib, xoh u bo'lsin, hayvonlar o'rganishda ham hozir molekulyar biologiya, meditsinada mikroorganizmlar bo'ladimi? Odatda molekulyar biologiya o'sha ko'proq chuqur darajada biror bir obyekt ustida o'rganiladi. Lekin obyektning tashqi muhitga ta'sirida o'rganishning molekulyar darajada o'rganish bizda O'zbekistonda bu narsa yo'lga qo'yilmagan. Ko'p Yevropa davlatlarida bu narsa ilmiy ishlar olib boriladi. Ya'ni ekologik munosabatlarni molekulyar biologiya usulida o'rganishni hozir bir yangi bir yo'nalish sohasida, molekulyar ekologiya sohasida bir yangi soha ro'yobga chiqqan. Endi molekulyar biologiya sohasida o'sha munosabatlarni o'rganishda juda keng, eng muhim soha. Misol uchun, organizm odam fiziologiyasini ko'raylik. Odam fiziologiyasi o'sha orol bo'yidagi keladigan tuzlarning ta'siri, ya'ni tashqi muhitning inson fiziologiyasiga ta'siri. U ta'sir qilganda inson fiziologiyasida birinchi o'rinda hujayralarda qanday jarayonlar kechadi? Qanday jarayonlar ishdan chiqadi? O'sha jarayonlarni o'rganishda, ya'ni molekulyar darajada o'rganish maqsadga muvofiq, o'sha molekulyar darajada o'rganilgan vaqtida har xil misol uchun dorilar ishlab chiqarish, farmatsevtika yoki ishlab chiqarish yo'lga qo'yish mumkin, chunki misol uchun gen terapiya sohalarida va maqsadli kasalga uchragan hujayralar yoki hujayralar to'plami, ya'ni to'qimalarga maqsadli ravishda dorilarni yetkazib berishlarni amalga oshiradi. Ya'ni shunga turtki beradi. Molekulyar biologiya demak, mana shu ekologik salbiy ta'sirga qarshi turish uchun insonlarga qandaydir dori vositalari bilan yoki o'simliklarga mana shu qarshi tura oladigan qarshi vositalar ishlab chiqarish bo'yicha natija olish mumkin ekan. Tushunishim kerak. Albatta, albatta. Buni oldini olish bo'yicha nima qilish mumkin? Mana shu ekolog muammolar oldini olish bo'yicha. Biz ekologiya deganimizda o'sha Orol dengizi, ko'proq aytganimiz Orol dengizi ekologiyasi, ya'ni buzilgan deb ko'p ommaviy axborot vositalarida eshitamiz. Bu muammo Yevropaga chiqdi. Endi muammoni muammo orti muammosini hal qilish kerak deyiladi. Avvalambor, ya'ni kasallik bo'lsa, o'sha kasallikni simptomini yo'qotadigan dorilar berishadi doktorlarimiz. Shu bilan simptom yo'qotadi, lekin davolamaydi. Xuddi shu narsa bo'lyaptida. Ya'ni muammo ortini hozir kullash yuqorib ketdi, yuqorilanib ketdi. Misol uchun O'zbekistonda endi men 17-yilda muhtaram prezidentimiz tomonidan Orol bo'yi atrofiga hozir minglab gektar o'sha saksovul va o'sha chulga chidamli bo'lgan o'simliklarni, juzg'un o'simliklarni ko'proq ekilishini ya'ni olyapti. Bu ekologik muammoni qurishga olib kelmaydi, ya'ni muammo orti muammosini hal qilishga, ya'ni qumlarning ko'chishini oldini oladi. Endi lekin qumlar ko'chishini oldini olishi o'sha yerda yashillikni olib keladimi? Har qanday yashillik bo'lgan joyda qumning tuproqqa aylanishiga sabab bo'ladi. Chunki o'sha yerda qayta mikroflora zamruglar, bakteriya, mikroflora qayta shakllanadi. Har qanday tuproq qumdan yaratilgan. Ya'ni qumning strukturaviy jihatdan o'zgarishi, har xil ta'sirlarda mikroflora ta'sirlar o'zgarishi, organikani ta'sir o'zgarish, uni tuproqqa olib kelishga olib keladi. Bu juda uzoq jarayon. Birdan tuproq bo'lmaydi. Lekin o'sha yerda mikroflorani qayta tiklanishga olib keladi. Mikroflora tiklangandan keyin organika bo'lgandan keyin qumlar bir-biriga yopishish qobiligini oshiradi. U o'z navbatida ko'chishni oldini oladi. Mana shu yerda savol paydo bo'ladi. Orolda olayotgan bo'lsak, necha yuz yillar, ming yillar, demak, bu dengiz bo'lgan. Bu necha ming yillar oldin okeanda bir ulushi bo'lgan. O'sha mana shu yer strukturasi, bu tuzilishi o'zgarganda natijasida, demak, okeanda, demak, quruqlikdagi joylashish ham o'zgarib ketganda hozirgi orolda o'sha hozir ekin ekilayotgan joyini olayotgan bo'lsak, bu 100 yilliklab, 1000 yillab suvni tagida turgan yer. Demak, to'g'ri. Masalan, orolda suvi orqaga qaytgandan keyin yer ochilib qolyapti, tuzli juda ham o'simlik o'sish uchun juda noqulay sharoit bo'lib qolyapti. Endi bu yerda boshqa joydan olib kelib, mana shu saksovul yulg'unlari ekilyapti. Mana shu saksovul yulg'unlari mana shu sharoitga moslashib ketishi savol
paydo qilmaydimi? Mana shu joyda o'sib ketaladimi shu o'simliklar? Mana shu yana savol davomi, mana shu o'simliklarni mana shu muhitda o'sib ketish uchun moslashtirish uchun o'simliklar genetikasi bilan shug'ullanuvchi fan mutaxassislari qanday ishlar olib borish mumkin? Qanaqa bu ko'kalamzorlashtirishda yordam berish mumkin? Bu juda ham yaxshi savol bo'ldi. Ayniqsa buni yanada bu savolingizda bu turtki bo'lgani sababi molekulyar ekologiya yana qaytaman. Molekulyar ekologiya ekologlar nazarda sinonim fan sifatida, ya'ni molekulyar ekologiya bu ekologiya genetikaning sinonimi aslida. Ya'ni molekulyar ekologiya populyatsiya genetika, filogeniya, ekologik genetika, xilma-xilliklarni o'rganadigan o'sha hamlama umumiy jamlanmasida molekulyar ekologiya fanini asosini tashkil qiladi. Molekulyar genetika. Hozir siz to'g'ri savol berdingiz. O'sha misol uchun chulda o'sadigan saksovul. U chul tuzsiz bo'lishi mumkin. O'sha tuzsiz holatda joylashgan, o'sha yerga moslashgan saksovul bo'lishi mumkin yoki juzg'un. Lekin orolda olib borib ekilgandan keyin o'sha saksovul o'sadimi, yo'qmi degan savol beryapsiz-da. Ha, shunaqa. To'g'ri, to'g'ri. Ana shu bexilma-xillikni, ya'ni ingliz tilida buni diversity deydi. Ecological diversity juzg'unlarni hozir mana ko'ryapsizmi? Biz axborotda ko'ryapmiz. Ekologiyada Orol dengiz atrofida minglab gektar saksovullar ekilyapti. Bu eng katta narsa bo'lgani bizga foydali tomoni. Saksovul o'simliklarini yoki o'sha chul o'simliklarining tabiiy tanlanishiga olib kelyapti. Tabiiy tanlanish nima degani? O'sha yerda tuzga chidamli bo'lgan ekotiplari o'sib qoladi. Qolgan o'ladi. Bu bor narsa. Misol uchun men misol sifatida aytishim mumkin. Misol uchun 1000 tup saksovul eksangiz, o'shanda tuzga chidamli ekotipi rivojlanadi. O'shani o'sib chiqadi. Hammasi o'sib chiqavermaydi. O'sha ekotipni olib, qalamchi sifatida qayta ekish mumkin. Demak, o'sha yer sharoitda o'sib chiqqandan, unib ketgandan olib, yana keyin ko'paytirib, o'sha joyda ko'proq ko'kalamzorlashtirish mumkin ekan. Endi to'g'ri. Ilmiy tomonda mana shunga yondashib, mana shuni shu sharoitga moslashtirish uchun masalan genetikasini o'zgartirib qo'shimchalar qilib endi bu yillar oladigan ilmiy tadqiqot hisoblanadi. Mana masalan eng hozirdan ish boshlansa yo balkim ish qilinayotgandir bizning sohamiz bo'lmaguncha bilmayman. Agar hozir boshlasa, bugun boshlasa, necha yilda mana shu aynan o'sha hudud uchun juda ham o'sishga mos saksovul yulg'in olish mumkin. Necha yil vaqt ketadi shunga? Ha, endi men molekulyar biolog sifatida aytishim mumkin. Molekulyar genetika sohasida men ozgina ishlaganman, lekin bilaman bizda molekulyar genetika olimlarimiz bor. Sanoqli daraja bo'lsa ham, lekin bizda bor. Endi bilamizki, klassik genetika bilan molekulyar genetikani farq katta. Klassik genetika biror bir navni olish uchun, paxta navimi, bug'doy navimi, g'o'za navimi olish uchun 20 yillab, 30 hattoki 30 yillab o'sha navda olishgan. Nima qilishgan? Morfologik markerlarga, ya'ni kuzatuv ishlari olib borish asosida o'sha o'zini yuqori hosildor bo'lgan g'o'za navini ajratib olishgan. A molekulyar genetika bu fanni juda tezroq qisqartiradi. 3 yil, 5 yilda o'sha navni olish mumkin. Endi xuddi shu narsani molekulyar genetikani olib, saksovulni populyatsiyasidan DNA'lar ajratib, molekulyar genetik tadqiqotlar olib borsa va shurga chidamlilik bo'yicha kuzatuvni olib, o'sha molekulyar genetik tahlillar bilan hamma-ham tahlili, ya'ni bioinformatik tahlillar birga olib borilsa, ma'lum darajadagi tuzga chidamli bo'lgan saksovul genotiplarni ajratib olish mumkin. Necha yilda? Endi to'g'ri bu savol, agar misolchi QTL analizlar degan narsalar bor, ya'ni miqdoriy belgilarning loxlarini aniqlashda unda yana 3 yil, 4 yil vaqt oladi. Lekin umumiy nima association mapping deyiladi. O'shanda agar biror bir katta populyatsiyani olganda, birinchi navbatda o'sha populyatsiya olinadi. Masalan, 10 mingta saksovul. 10 mingta saksovulni olib, saksovulni olib, tuzli muhitda ekiladi, tuzli muhitda ekiladi. Va o'sish jarayonida, o'sib borish jarayonida kuzatuv olib boriladi. Ayrimlari misol uchun sekin o'sishi mumkin. Sekin o'sishligini parametrlar ko'rsatiladi, barg chiqarish, bo'yi, ildizlanishi, o'sha hamma parametr o'zgaradi, o'lchanadi.
toprak şaraitini, uşa oral şaraiti dey, al barış gerek. Belki doğruna doğru oral dey, uşanı kuzatı olma. Bir yıl, belki uşa usundaki usişke karar, vegetasiya devreye karar. Yani, misal üçün 5 yıl, 3 yıl değilik, misal üçün. Ana ondan keyin, onu oral üstten, onlardan DNK namaları acilatı olduğundan keyin, mühendikler tahlil ötkesi varladı. Biz bilamiz, ishonamiz, o'sha 10 mingta ko'chatdan, har xil ko'chatdan boringki, uchul o'simlik bo'lgancha sholga chidamlik genotipida bor, qonida bor. Boringki, o'shani 25-30% sholga chidamlik bo'ladi. Endi o'shalarning orasidan ham yanada molekulyar genetika tadqiqot olib borsangiz, o'shalar orasidan ham. Misol uchun, ajratib olib, mingtadan 300 tasi. 300 tani yanada sho'rlikni oshirsangiz, tuproq konsentratsiyasini o'shandan borog'i bir 50 tasi o'ta sho'rga chidamligi chiqadimi? Endi eng qizig'i ana shu yerda 3 yil 4 yil vaqt ketadi, ko'p ketmaydi. Ko'p ketmaydi aslida, yo'q, bu ketmaydi. 3 yil 4 yilda, demak, mana shu natijaga erishish mumkin. Endi shu gapni uzr bo'ldim. Xo'p. O'sha 20 tadan 10 mingtadan 20 tani oldiki eng sho'rga chidamlidi. O'sha sho'rga chidamligini olib, uni meristemalardan klonlarni milliard-milliard klonlarni yaratib yuborish mumkin. Ha, mana shunda to'g'ri o'sha orada bor eksa bo'ladi. To'g'ri eksa, demak, mana shuni ko'kalamzorlashtir, ilmiy asoslangan holda, demak, bemalol ko'kalamzorlashtirsa bo'ladi. Endi savol. Mana shu sohada qaysi olimlar O'zbekistonda yoki qaysi ilmiy tekshiruv institutlari ish olib boryapti? Va mana shu ishlarda haqiqatdan ham ilmiy tomondan asoslab berish uchun qanaqa sharoit yoki nima qilish kerak? Endi men endi to'g'risini aytaman. Bu savolingiz bo'yicha qaysi olimlar o'sha chul o'simliklarini bo'yicha ilmiy ishlar olib borayotgan xabar yo'q. Balki bordir. Borligiga ishonaman. Kimdir O'rmon xo'jalik institutlarida, masalan, qishloq xo'jalik institutlari qarovchi yoki Fanlar akademiyasida chul butalarini, o'simliklarini ustida ilmiy ishlar olib borayotgan xodimlar bordir. Demak, to'g'ri, ilmiy tomondan asoslangan natijali ish olib borish uchun, demak, bu haqiqatdan ham qaysidir ilmiy tekshiruv institutida ilmiy ishlar olib borilib, ma'lum grantlar, loyihalar asosida ilmiy ish qilinib, asoslanib, mana shu ish davom etkazilishi kerak kelajakda. Yaxshi natijaga erishish uchun. Endi hozir sizga yana bitta savol beraman va keyin o'zingizni ilmiy aynan o'zingiz bajarayotgan ilmiy ishlarga o'tishimiz mumkin. Bitta lirik chekinish qilib, hozirgi kunda mana bugun 1-mart, butun dunyoda koronavirus vahimasi bosib ketyapti. Mana shu koronavirus bo'yicha bitta savolda ikkita ma'lumot ko'rdim. Ikkita ma'lumotda mana shu aynan koronavirus hozir vahma qilayotgan darajada bo'lmasa kerak deyman o'zimni fikrim. Birinchi ma'lumotda koronavirus 40 gradusdan yuqori temperaturada yashay olmaydi deb o'qigandim. Ikkinchi bitta ma'lumotda 26 gradusdan yuqorida yashay olmaydi deb eshitdim. Demak, agar yashay olmasa, ya'ni yashay olmasgan dedim. Bir kishi bilan shunaqa yashay olmasgan desa, nimaga unda odam organizmida 36 gradusda yashayapti ular? Bu savol va mana shu soha bo'yicha qanaqa qisqaroq ma'lumot bera olasiz? Men xuddiki men sizga shu bu borada men sizga aytib o'tganim yo'q edim, menimcha. Men o'zi bakalavr va magistr ishlarini virusolog bo'lganman. Professor Abdurasul Vahobov ilmiy rahbarim bo'lgan Milliy universitetda va men o'simlik viruslarini ishlaganman shu 4 yil davomida. Endi o'simlik virusimi, bakteriyafagmi? Bakteriyafag bu hujayra, bakteriya virusi, virus faklar. Bu hayvon virusi bularmi? Umumiy strukturasi, umumiy virusning prinsiplari bir xil. O'shandan kelib chiqib aytaman. Endi bilasizmi? Viruslarni kasallik tarqatuvchi patogen viruslar oladigan bo'lsak, misol uchun gripp virusi. Nega aynan gripp virusi sovuq tushishi bilan tarqala boshlaydi? Mana shuni sizdan so'rayapmiz-da. Ana shu narsada. Chunki virus tashqi muhit. Hozir men yaqinda o'qidim bir maqolani koronavirus xususida. Koronavirus tashqi muhit. Harorati 25-26 gradus bo'lsa, u o'sha yerda yashamas ekan.
yaşamaz. Tashqi muhitning harorati. Tashqi muhit. Organizm harorati 40 gradusni oshsa, virus o'zini inaktivatsiyaga uchrab qoladi. Inaktivatsiya deyiladi. O'zining aktivligini yo'qotib qo'yadi. Aktivligini yo'qotib qo'yadi. Lekin tashqi muhit harorati qancha ko'p bo'lsa, qancha yuqori bo'lsa, virus tarqalishi kamayadi. O'sha uchun ham kunlar isishi bilan agar bilamiz, viruslar gripp viruslari ham, ya'ni gripp virus u adenoviruslar oilasi taalluqli kiradi. Adenoviruslar kunlar isishi bilan yo'qola boshlaydi. Agar shundan keladigan kelib chiqadigan bo'lsak, koronavirus ham kunlar hozir isishi boshladi. Masalan, Wuhan o'sha uchog'i hisoblansa, kasallik tashqari tarqalish uchog'i bo'lsa, temperatura ko'tarilishi bilan atrofda kasal bo'lgan odam masalan, aksa organda o'sha 3 metr radiusda yerga tushsa, yerning temperaturasi bor. Agar 30 gradus bo'lsa, o'sha virus inaktivatsiya uchraydi. Virus qayta tiklanmaydi, chunki virus oqsildan va genomidan iborat, ya'ni RNK, bu RNK genomli virus, adashmasam, va oqsil obolochkasi bor. Uni to'g'ridan-to'g'ri tuproqdagi bakteriyalar uni yeb qo'yadi. Ya'ni u oziq bo'lib qoladi boshqa bakteriyalar uchun. Shuning uchun, ya'ni agar 3 metr atrofida kasal bo'lgan odam aksa ursa-yu, yonida bo'lsa, uni yuqishi mumkin. Lekin u odamga ta'sir qiladi. O'shun 40 gradusda ko'tarilish kerak. O'sha uchun 40 gradusni amalga oshirish uchun organizmda virus tarqaldi, yo'qtirildi. Yaqinda bir o'ris olim yozibdi. Qaynagan ko'proq suv ichish kerak, masalan, 50-60 gradusli suvda ichsa bo'ladi. Endi 40-45-50 gradus suvda ichib, tezroq, masalan, issiq xona haroratida 70-50 gradus haroratida o'tirsa, virus inaktivligi pasaya boradi. Har qanday aktivlik, virus aktivlik pasaygan paytida, men kuz olimiga mexanizm keltirayapman-da, pasaygan paytida organizmga qarshi kurashuvchanlik oshib boradi. Ya'ni virusni titri konsentratsiyasi kamayadi. Demak, hozir kunlar isishi bilan bu o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Keyingi yilgi, masalan, sezon bu davriy deyiladi-da, sezon. Davriy kasalliklar hisoblanadi. Keyingi yilgacha, masalan, shuni keng miqyosda qarshi vaksinasini yo'lga qo'yilsa, demak, keyingi yilda buni boshlanishidan ancha yo'qotish mumkin. Endi bilasizmi? Viruslar organizmda bakteriyalar olami, viruslar olami, zamburug' olami bu olami bo'ladimi? Viruslarning mutatsiyaviy davri chastotasi yuqori bakteriyalar nisbatan. Nega? Bitta misol. Nega adenovirus, ya'ni gripp virusiga qarshi emlanadi Yevropa davlatlarida? Men hayron qolaman. Ular emlashadi, to'g'ri. Lekin virusning emlash uchun virusning kuchsizlantirilgan shtammini ishlatishadi, oqsilni ishlatishadi. Odatda organizmda antitelalar hosil bo'lishi uchun oqsil kerak. Virus genomi ustidan oqsil chopon sifatida kiyib olingan. Adenovirus, gripp virusi o'sha choponni strukturasi sal o'zgartirib qo'yadi. Ya'ni kelasi yilga o'sha virus epidemiyasi chiqsa, davriy oldingi yilga nisbatan olingan antitela preparati vaksinasi ta'sir qilmaydi. Koronavirus ham shunaqa bo'lishi mumkin. Eng asosiy buni yo'qotishni men bilishimcha, men o'ylashimcha, kunlar isishi bilan ya'ni kasallik epidemiyasi to'xtaydi. To'xtash kerak, ishonaman. Va bo'lish kerak, chunki to'xtaydi. Lekin to'xtaydi, lekin tashuvchilar qoladi odam organizmida. Kimdir sovuq o'lkaga ko'chib ketishi mumkin, kasal tarqatuvchi, tashuvchi. O'shalarni misol uchun yopasiga aniqlab, testlar o'tkazib, PCR diagnostika testlarini o'tkazib, o'sha odamlarni izolyatsiya qilish kerak. Ya'ni o'shalarni tuzattirib, kasallikni virus titri yo'qolgandan keyin, virus konsentratsiyasi yo'qolgan, ularni sog'aygandan keyin chiqarish kerak. Chunki har qanday gripp viruslari ham tashuvchilar, tashuvchi odamlar yil davomida, yoz davomida tashuvchi bo'lib tarqatib yuborgan. Bunaqa odamlar soni ko'p bo'ladi virusi. Endi koronavirus deydi-yu, gripp virusi shuncha odam aslida aziyat chekadi va fatal holatlar ko'paygan, koronavirusdan ko'proq. Lekin koronavirus yuqori ishchilikda yo'qayapti-da, epidemiya holatiga kelyapti.
bu yuqori temperaturada demak aktivligini yo'qotsa, past harorat necha minus haroratgacha chidash mumkin bu viruslar? Endi bilasizmi, har xil virusning har xil xususiyati bor. Birinchi navbatda viruslar bu yuqori aytib o'tganimdek genomi RNA bo'lsin yoki DNA bo'lsin, ustida oqsil superliklar bilan xuddi nima deydi, mana bu dur zanjirga yig'ilgan dur bo'ladi-yu, buni tuzilgan bo'ladi virus. Sferikski, bu sferikski, sferik virus aka, tayoqcha emas. O'sha sferik virusni viruslar superliklarini qo'yib yuborishin, temperatura ko'tarilsa, u tushib qoladi. Lekin qaytib yig'a olmaydi. Qaytib yig'ilish uchun sharoit kerak. Agar 20 gradusdan pastroqlar bo'lsa, virusning inaktivligi uzayadi. O'sha 20 gradus ham 15 gradus ham u o'lmaydi. O'lmaydi deb aniqlikni yo'qotmaydi. Ma'lum vaqtda muddatdan keyin yo'qotib qo'yadi. Misol uchun 15 kundan keyin yo'qotib qo'yish mumkin. Lekin agar temperatura, tashqi temperatura ko'tarilsa, uning inaktivlik tezroq bo'ladi. Kam bo'ladi, qisqarib ketib qoladi. Temperatura yuqori bo'lishi kerak. 25-26 gradus juda yaxshi temperatura. Demak, endi hozir quyoshlar chiqib, kunlar isib boshladi. Demak, tez kunda bu yo'qolib ketadi deb umid qilamiz. To'g'ri, albatta, Xudo xohlasa biz shunga ishonib turibmiz. Yuqori bo'ladi. Ishga borishimiz kerak. Xo'sh, Tohir aka, hozir suhbatingiz uchun rahmat. Mana shu yerda birinchi qismni tugatsak-da, ikkinchi qismni keyingi safarga qoldirsak, ilmiy ishda bo'yicha. Mayli, men juda ham xursand bo'laman, chunki O'zbekiston fani uchun, ayniqsa mana bu YouTuberlarda, YouTube'da bir ilmiy fan bo'yicha kanallar deyarli yo'q desa ham bo'ladi, ayniqsa O'zbekiston o'zbek tilida xalqimiz, ya'ni O'zbekiston fanini keng jamoaga ochib beradigan ilmiy ishlar, yutuqlarimiz haqida gaplashsak va bu narsa bizning yoshlarimiz, kelajak avlod uchun bir qandaydir bir qiziquvchi stimul beradi va Xudo xohlasa keyingi ishlarimizga shu ilmiy ishlarni bo'yicha gaplashib bir suhbat quramiz. Xudo xohlasa men roziman albatta. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat.